ertalabdan kelamiz, issiq o'rnimizdan turib, kutib tur, changitmay tur. Shipirayotganingiz ko'rib tursa ham musorni tashlab ketishadi. Odamlar gapirsa gapiraveradi. Forma kiyish orzu qilardim. Yoshligimdan o'qituvchi bo'lish. Toza joyda ko'rsa odam ba'z kayfiyatni ko'tarar. O'zimizni tozaligimizni o'zimiz ushlamasak, birov kelib bizga u joyni tozalab bermaydi. Faxrlanaman bu ishimni. Halolligi, odamlardan duo olishimiz, rahmat eshitishimiz shu tomonlari yoqadi. Bir xil odamlar rahmat aytib duo qilib ketishadi. Lekin faxrlanaman bu ishimni. Hech ham afsuslanmaganman. Bu obodonlashtirish sohasi o'zimga yoqqanidan. Chunki obodonlashtirishda ko'p narsa talab qilgan narsa tozalik, pokizalik. Yo'q, majburlikdan emas, o'zimga yoqadi, tanlab kirganman. Ko'chalarni obod qilish uchun shu anaqa o'zimiz O'zbekistonga hissa qo'shish uchun. Sharoitlarimiz bor. Xodimlarimizga hammaligiga ovqatlanishga, ustuvoshlarni almashtirishga, kerak bo'lsa dam olishga ham vagonlar qo'yib bergan sharoitlar bor. Har bir uchastkamizda o'zlarining vagoni, turar joylari bor. Obodonlashtirish biz uchun ancha sharoitlar qilib bergan. Mana birinchi ishga kirgan paytimizda erkaklar, ayollar bitta xonada turardik. Hozir 12 metrlik konteyner bergan. Erkaklarga oddiy xona, ayollarga oddiy xona, yechinadigan xonalarimiz bor. Hamma anaqa sharoitlarni qilib bergan. Endi ovqat ichishga ozgina bir soat obedlarda dam olishga o'sha xonalarda o'tirib, dam olib, choyimiz ichib, ishimizga chiqib ketamiz. Endi besh qo'l baravar emas, yaxshilari ham bor, yomonlari ham bor. Odam o'zida ozgina bo'lish kerak. Biz ham shular qatori, kimidir opasi qatori, kimidir shu ayoli singari ayolmiz, onasi singari onamiz. Masalan, ana ostanovkalarda ko'zingizga tushgan bo'lsa, har xil kofelar ochilgan, boshqa qilgan. Har birta to'xtagan mashinani biz kutib tura olmaymiz, chunki bizning ish vaqtimiz chegaralangan. O'sha chegaralangan soatimizgacha biz bo'lishimiz kerak. Kutib tur, changitmay tur. Biz har birta to'xtagan mashinani kutsak, biz ulgura olmaymiz. O'sha ishimizni qilib turgan joyda ham musorlarni tashlab ketganlar ham ko'p bo'lgan. Urushganmiz ham. Nimaga? O'zimizni haqqimizni talab qilganmiz. Bitta undan oshiqcha narsa so'ralmagan. Haqqimizni talab qilganmiz, xolos. Ko'chadagi insonlarni obodonlashtirishga bo'lgan muloqoti, dunyoqarashlari hozir ancha o'zgarib, yaxshi bo'lib qolgan. Chunki hozir odamlar ham uje ko'chalar tozaligiga e'tibor berishadi. Ozgina joyimizga ulgurmay qarolmay qolsak, mana shu narsani tozalashimizni bizdan talab qilishadi. O'zligi ham kerak bo'lsa, o'rniga tashlashadi musorni. Odam har xil, endi bir xillar ko'chada ko'rib rahmat aytib ketishadi. Ko'p yashaylar dedi. Bir xillar anaqa. Shipirayotganingiz ko'rib tursa ham musorni tashlab ketishadi. Har xil odamlar bor, lekin rahmat aytuvchilar ko'p. Kechasiga bizni o'zimizni mana shu idoradan kechki dejur ro'yxatda kechasiga ular chiqishadi. Erkak kishilar, ayollar emas. Har xil vaziyat bo'lib qoladi, ayniqsa yong'irgarchilik, shamollar daraxtlar sinib qoladi. O'sha paytda obligatsiyadan dejurda odamimiz bo'lishi kerak. Bizning Yunusobod tumani obodonlashtirishni o'zini kechki bo'limi bor, ishlaydigan. Bu narsa bo'lishiga shamol bo'ladi, yomg'ir bo'ladi. Har xil vaziyat bo'lib qolgan joydan shamolda daraxtlar yiqiladi. Odamlarga bir noqulaylik tug'dirsa, o'shani borib bartaraf qilish uchun o'zimizni tungi smenamiz bor. Yo'q, men hech ham bu ishimdan afsuslanmayman. Odamlar gapirsa gapiraveradi. Elni og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Lekin afsuslanmayman. Xudoga shukr qilaman, halollab topyapman shu pulni. Hecha afsuslanmayman. Yo'q, uyalmayman. Uyalganimda bu sohada shuncha yildan beri ishlamasdim. Yo'q, uyalmayman. Yoshligimda nesestra doktorlikka orzu qilganman, lekin bundan ham ancha xabarim bor. Chunki ishlaganman bu sohada, kichik sanitarka bo'lib ishlaganman, o'shandan ancha xabarim bor. Lekin orzum amalga oshmadi. Lekin afsuslanmayman bu ishimdan ham. Organda ishlash niyatimiz bor edi. Ichki ishlarda forma kiyish orzu qilardik. Azgina qilgan ishimizni qadriga yetsin. Ertalabdan kelamiz, issiq o'rnimizdan turib, bolalarimiz bag'rimizdan yulib, mana shu
insonlari kayfiyatiga kayfiyat ulash uchun ular to turib ishga ketgancha biz ko'chalarni tozalab qo'yamiz. Toza joyni ko'rsa odam bal kayfiyati ko'tariladi. Azgina e'tibor qilsin. Men to'g'ri ishimiz shundan iborat bo'lsa ham biz ham ular uchun harakat qilyamiz. Ko'chadagi insonlar uchun kayfiyatini ko'tarish uchun azgina e'tibor qilsa tozalikka. O'zimiz yashab turgan joyimizni toza va pokiza ushlasak, biz shahrimiz ham, yashab turgan joyimiz ham har qanday chetdan kelgan odamga chiroyli ko'rinardi. O'zimizni tozaligimizni o'zimiz ushlamasak, birov kelib bizga u joyni tozalab bermaydi. Tozalikni saqlashni iltimos qilardim. Mana ostanovkalarda reklamalar osib ketishadi, uni biz olamiz. Endi olmaydigan kliklar bilan yopishtirishadi uni. Shuni sal anaqa reklama iladigan joylarga ham, daraxtlarga ham osib ketishadi, kes kelgan joyga osib ketishadi. Avtobusdan tushgan paytda biletlarni ham shu chiqindi idishlarga tashlashlarini iltimos qilardik.